ma'lumki muhtaram prezidentimizning vatan himoyasi va el yurtimiz tinchligi yo'lida halok bo'lgan harbiy xizmatchilar oila a'zolarini har tomonlama qo'llab quvvatlash ularga hurmat ehtirom ko'rsatish maqsadida vatan himoyasi va el yurtimiz tinchligi yo'lida halok bo'lgan harbiy xizmatchilar oila a'zolarini ijtimoiy qo'llab quvvatlashni kuchaytirish chora tadbirlari to'g'risidagi farmoni e'lon qilingan edi mustaqilligimizning o'ttiz ikki yilligi munosabati bilan respublika ichki ishlar vazirligi qorovul qo'shinlariga qarashli andijon shahar yetmish besh ellik uch harbiy qismi xizmatchilari marhum kapitan vasliddin zuhriddinovning oila a'zolari holidan xabar olish maqsadida uning xonadoniga tashrif buyurdilar xizmat vaqtida baxtsiz hodisa avtohalokat oqibatida halok bo'lgan kapitanning oila a'zolariga yordam sifatida harbiy qism tomonidan oziq ovqat mahsulotlari hamda marhumning qizi uchun o'quv qurollari taqdim etildi tashrif davomida marhumning jasorati xalq xizmati yo'lida bajargan beminnat xizmatlari yodga olinib ularning oila a'zolariga yana bir marotaba hamdardlik bildirildi bayram munosabati bilan bizni mana shu turmush o'rtog'imni xizmatlarini e'tiborga olib shunchalik davlatimizga ham prezidentimizga ham rahmat har bayram bizdan xabar olib bizni yolg'iz qo'yishmayapti buning uchun katta rahmat aytaman hammalariga qahramon o'g'lonlar xotirasini abadiylashtirish ularning oila a'zolariga har tomonlama g'amxo'rlik ko'rsatish va qo'llab quvvatlash maqsadida yaratilayotgan imtiyozlar ularning doimo davlatimiz jamiyatimizning e'tiborida bo'lishi mamlakatimizda insan inson qadri insonni e'zozlash eng asosiy masala ekanligining yaqqol ifodasidir